payg'ambarimiz alayhissalomning oltita ammalari bo'lib ulamolar ulardan faqat safiya bin abdul muttalib roziyallohu anhoning musulmon bo'lganiga ittifoq qilishgan yana ikkita ammalarining musulmon yoki musulmon bo'lmaganlari haqida ikki xil qavl bor rasululloh alayhissalomning uchta amaki bobolari va beshta amma buvilari bo'lgan tog'alari abduyag'us ibn vaq ibn abdumanof ibn zuhra bo'lib u kishi islom kelmasidan avval vafot etganlar tog'a urug'lari madinadagi hazraj qabilasining bani adi ibn najor urug'i bobolari abdulmuttalibning onasi salmo tarafidandir banu zuhra urug'i onalari omina tarafidan banu sad qabilasi emizgan onalari halimai sadiya roziyallohu anho tarafidan doyalari shifo binti avf roziyallohu anho jannat bashorati berilgan mashhur sahoba abdurahmon ibn avf roziyallohu anhuning onasidir enagalari shaymo binta av roziyallohu anho halima roziyallohu anhoning qizi rasululloh alayhissalom to'rt yil banusad qabilasida yashaganlarida enagalik qilgan ikkinchi enagalari ummu ayman baraka binti salaba roziyallohu anho rasululloh alayhissalom olti yoshlarida onalari omina vafot etganidan keyin to balog'atga yetgunlaricha enagalik qilgan rasululloh alayhissalomning ummatlarining sifati hammodun ya'ni allohga eng ko'p hamdu sano aytuvchilardir